Demek dikkat dikkat dostlar, opalar, akalar, bu video plus 18. Şunun için koydaki roya kliler dostlar, yaş bollar için bu video mümkün emas. Bana şunun için dostlar, koydaki roya kliyimiz, biz ise sizler bilen oyunumuzda devam ettiremiz. Demek dostlar, barçaga salam aleyküm. Sizler bilen doyumigdek Mr. Federico. Demek görüyorsunuz dostlar, bana uje ekranilerde uje bahor geldi. Görüyorsunuz uje ılık hava. Uje soğukmaz. Bana opaçam görüyorsunuz uje çay içi yaptılar. O lekin uje yengil köylekte. Şunun için dostlar oyunumuz cüdyam kızık bor yaptı. Kızık bu bor yaptı dostlar. Şunun için bugün sizler bilen dostlar uje bilasizlar mı uje prohojdeniyamiz shuncha ko'ryapsizlar, ko'pincha demak kechga bo'lyapti hamda sovuq mana shunaqa qishda bo'layotgandi do'stlar. Endi mana уже o'sha bahorga yaqin keldik уже do'stlar. Shuning uchun bugun sizlar bilan xudo xohlasa prohojdeniyamizni, demak bugun 6-chi prohojdeniyani sizlar bilan birgalikda o'ynaymiz. Do'stlar, bu o'yin qanday desam, bitta narsasi qanday aytsam, man может быть vovremya mana shu o'ynagan paytlarda ba'zi joylarga kirib o'sha qanday дополнительные уклларны, дополнительные mana bu аптечкаларны olmaganim uchun shuning uchun ozgina man qiynalyapman o'yinda. Do'stlar, to'g'risini aytsam, o'yin sal qanday aytsam, menga qiyin bo'lyapti. Chunki bu o'yin qanday aytsam do'stlar, аптечка yo'q. Jonimiz bitta yo ikkita. Ikkita o'q otsa tamom. Bo'ldi, o'lyapmiz. Shuning uchun qiyin bo'lyapti do'stlar. Ancha joylarda man qidirdim. Aptechka yo'q do'stlar. Bilmayman bu aptechkalar qayerda saqlanadi. Lekin mana qancha bu yerda qanday do'stlar? Ba'zi Call of Duty yoki boshqa boshqa o'yinlar bo'lsa agar, именно прохождение o'tgandan keyin, demak joni to'la bo'lishi kerak, даже bu yerga ko'rsatmaydida joni qancha, 20% mi, 80 mi, 100 mi ko'rsatmaydi do'stlar. Shunga qarab masalan biz o'sha противниклар kelsa agar, o'shanga qarab уже biz harakatimizni qilsak. Lekin do'stlar shunga qaramay mana biz o'sha прохождениямизни boshlaymiz do'stlar. Kamchilik bo'lsa agar oldindan uzr so'rab qo'yaman, chunki endi mana shu metroni Exodus mana shu qismi do'stlar ozgina menga qiyin bo'ldi. Bilmayman, может быть rostdan bu qiyin yoki menga shunaqa bo'lyapti do'stlar. Shuning uchun o'ylaymanki, layklar bilan, kommentariya, chiroyli so'zlar bilan o'ylaymanki, sizlar yaxshi kutib olasizlar degan umiddaman. Demak do'stlar, biz o'yinimizni boshladik. Торговцев. На нем вы с князем и крестом отплываете к мосту. Пока крест отвлекает охрану, вы с князем проникаете в комнату управления и опускаете мост. По вашему сигналу мы тараним ворота, подбираем вас и... И дай бог все получится. Не могу дать вам с князем больше людей. По нашим данным, основные силы противника охраняют ворота. И, Артем, ты приглядывай за парнем, лады. Он, конечно, разведчик, что надо, но все лезет на рожон, понимаешь? Так что подай ему пример. Будь потише там. Ты для него авторитет, а вы же спецназ, не танкисты. Удачи, Артем. Давай. Готов к последнему рывку? Удачи! И еще раз спасибо тебе. Где Майк?
Mana shunday. Yok. O tomondan düşeceğiz. Neyse kunduz gekildiği. Tuvarga borish kerak. Yukarıya çıkış için kayırgı varmış. Ugh.
Ебанутый, просто ебанутый. Отма, отма. Bu nimani ovozi bu cho'chqani ovozi akalar cho'chqachani ovozi deb pechqaylikchi nima gap olov yonsin davay Не
Не будет же он безоружного убивать. Не бандит все-таки. И? На виду. Taslim bo'lganlar. Bak işte taslim bo'lgan odamni yo'q qilish neprawilno. Temaymiz biz ularga. Men tushunmadim, qayerga borishimiz kerak biz? Demak, boraveraylik qani. Bo'ldi, bu yerdan ketsa ham bo'ladi. Nima qilish kerak tushunmadim. Demak, o'sha yerga bir nima qolgan. И что? Просто йод и ляр и все. Мал назарам да мал ашердан на мадро уж керек. Лекин на мал уж мункун. Беда шам чалар. А. Секрет. Не убивайте, не убивайте, я могу заплатить. Или товар, товар, товар возьмите. Спокойно, свои. Отлично сработал, Артём. Артём, наши все в порядке. Ты молодчина. Конечно, и... Да, удачи.
иначе нам пригодится. Ну, как говорится, 7 футов под килем. Ура! По местам стоять, якоря сниматься! Сейчас где-то полпути пройдем, и часов до 4 камуша подпали. Кому слушай, с утра пораньше заявиться. А, demek boramam dostlar. Mana shu kema bilan bir qanaqa qayerga boramiz. Interesno. Dostlar ko'rdinglar, demak biz hozir boshqa shaharga boryapmiz. Hamma joy yomg'ir bo'lib yotibdi birinchidan. Ancha vaqt o'tgandi. Demek hazır ki bana şu şehrimizi bulanmış. İmmine bana şu Crest bulan. Bana şu Crest Oğaynımız bulan. Hoş kuramız hazır. Kış böyle yatıptı dostlar. Kış çünkü görüyorsunuz. Bana kar muzlar görüyorsunuz. Dengizde biz hazırca. Lekin shunga qaramay o'yin normal ketyapti. Ну, Артём, погнали. Давай. Кто первый наверху, того и танки. Удачи. Hammasini patixom qilamiz akalar. Trevoga qilmaslik kerak, hatto o'zimizga problema qilamiz. Eşik yapık. Başka yoldan.
Опасно. По-тихому. Hoş. Hoppa. Okey, okey, okey. Demin yukarıya çıkıyoruz dostlar. Ali. Demek ki peyem odam var. Pasta bir kişi. Tihim okumak şeydim, lakin işlemedi. Lakin realna.
Deve iki kişi. Paskı tuş olamız mı? Tuş olmaz ekemiz de John kıdırardık. Hani John Bon yok mu abi etti? Sakramaydı. Onlayın sana. Yuhale. Kalla çası göründü de. Kartayam yok kimde kursatsa. Oy. O teksi öyle aldım ekim. Qatki boruş kerak endi. Nakonetsda biz bu proxojeniyani o'tdik.
че. Е. Охо. Артём, прыгай! Е, шерегимиз қалып кетті ғой. Мен түсінбедім, қай тепе шықты, неме қылды? 3-4 солдатларын жоқ қылды, тоғры. Оша аңға келді, паска түсті, и қошып кетіпті. Ama vahşi bu prakaj deneyi düşünmedim. Yok, bu narsanı olsa dokument dokumentde. Ama bu trivoga dedi, bu yarador buldu, i bu koçup gitti. Volga осталась позади. Перед нами бескрайние просторы России. Demek. Dostlar, uşa Yamantau degen şaharımız. Yamantau. Yaradaşmasam, uşa Yamantau'ga biz yetip geldik. Demek dostlar, Xudo xolisi o'sha Yamantau shaharini keyingi proxojdeniyaga sizlar bilan birgalikda mana shu Yamantau shahrida bo'lamiz. Bilmadim dostlar, bu Yamantau Xitoymi, qayerma bilmayman dostlar. Lekin mana shu proxojdeniyani keyingi videomizda albatta o'tamiz dostlar. Videoni kuzatib boringlar, albatta mana ko'ryapsizlar dostlar, qancha shaharga Volgaga bo'ldik, Vesnaga bo'ldik, Yamantauga mana endi bo'lamiz. Demak, mana shu hozir o'ynaganimiz, ya'ni proxojdeniya emas, mana Vesna edi. Bundan oldingilarga Volga edi, Zima edi. Endi bilasizlar, o'sha sovuq joylarda o'ynadik-ku. Bu Moskva, o'sha Moskvada anu o'ynadik, esinglarda bo'lsa, har xil yirqitishlar bor. Potom vstupleniye. Demak, do'stlar, har xil proxojdeniyada sizlar bilan birgalikda o'ynadik. Endi Yamantau bilan xudo xohlasa 7-chi proxojdeniyada, agar adashmasam, sizlar bilan birgalikda ko'rishamiz do'stlar. Bilmayman sizlarga anu nima deydi? Ko'rinadimi, ko'rinmaydimi? Chunki veb kameram o'zgina kattaroq. Shuning uchun do'stlar, ya'ni kattaroq qildim. Sizlarga yaxshi ko'rinay deb. Demak do'stlar, rahmat hammalarga videoga qo'llab-quvvatlaganlaringiz uchun. Videoni ko'ringlar, iloji bo'lsa do'stlaringiz bo'lsa do'stlaringizga ham yuboringlar. Mana shunaqa ajoyib o'yin videoni masalan ko'rib o'ylaymanki, albatta hammasi mana shunaqa chotki bo'lishi kerak hamda bo'ladi. Demek dostlar, sizler bilan Mr. Federico bo'ldi. Demek keyingi videoda mana shu o'yinimizni davomini ko'rasizlar. Hammalarga yaxshi kayfiyat, sog'-salomatlik, yangi yil sizlarga faqat yaxshilik keltirsin. Salomat bo'linglar.